Xo'p, demak 11-chi savolimizda bu shisha idishning massasi 460 gram ekan. Bo'sh holatdagisi massasi o'zining. Xo'p, endi unga suv to'ldirilgandagi massasi esa 960 gramga teng ekan. Endi qaranglar, idishning massasining o'zi 460 gram bo'ladigan bo'lsa, ustiga suv quyilgandan keyin 960 gram bo'ladi. Demak, unga qancha suv qo'yilgan bo'ladi? 500 gram suv qo'yilgan bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni m suvning massasini topishimiz uchun mana bu 960 dan ayrimiz 460 gram bo'lgan idishning massasini. Shunda bu yerda kelib chiqadiki 500. Demak, 500 gram suv quyilgan ekan. Hop, endi ikkinchi holatda. Hop, to'ldirildi. Gandagi massasi 960 va moy to'ldirilgandagi massasi esa mana bunga teng ekan. Demak, m moyning massasini topish uchun nima qilaman? Mana shu 920 dan 920 gram bo'lib qoldi-yu, idishning massasini bundan ham ayirib boraman, ya'ni 460 ni. Bunda teng bo'ladiki, demak 920 dan ayirsak 460 ni, hop 460 ga teng, to'g'rimi? Ikkita 460. Demak 460 gram moy quyilgan ekan. Hop, aytayaptiki bu yerda moyning zichligi qanday deyilyapti. Demak, ro moyning zichligini topishimiz uchun biz bilamizki, suvning zichligini nechiligini 1000 ga teng. Suvniki bu 1000 kilogram taqsim metr kub. Hop, bu suvniki mana shunga teng bo'lsa, bizdan nimani qila olamiz bu yerda? Nima foyda bor bundan? Suv bilan suvning massasi bilan suvning zichligidan desangiz, ana shu idishning ichiga suv qo'yamanmi, moy qo'yamanmi, boshqa narsa qo'yamanmi, nima bo'ladi? Idishning ichini hajmi bir xil bo'ladi. Nima qila olar ekanman? Bu yerda idishning ichiga ketadigan mahsulotning qancha ketishining hajmini topa olar ekanman. Demak, mana bu ikkalasidan foydalanib hajmini topaman, ya'ni mana bu formulaga ko'ra. Demak, hajm nimaga teng? Hop, jism massasi, ya'ni mana bu 500 gramni suvningini bo'laman 500 gramni. Endi bu yerda kilogramga o'tkazishimiz kerak bu yerda, chunki kilogramda so'ralayotgan javob, buni kilogramga o'tkazadigan bo'lsam albatta 1000 ga bo'lishim kerak. 1000 ga bo'lsam, hop, 2 ta 0 yo'qolib ketsa 5 taqsim 10 kilogramga teng. Demak, mana bu yerda ham bo'lingan, yo masalan maxrajga 1000 yozib qo'ya qoling, mana bu yerga farqi yo'q, ko'paytirilgan. Hop, endi ro nech qo'yaman? Bunga ham 1000 qo'yaman. Demak, mana shuni hisoblayman. Hop, bu yerda mana bu 2 ta 0 bilan mana bu 2 ta 0, mana buni bunga bo'lsak, bu yerda nechi qoladi? 2 qoladi. Demak, bu yerda hajm 1 taqsim 2000. 2000 kilo bu yerda metr kubga teng bo'lib qoladi endi. Metr kub mana shunga teng ekan, 2000 1 taqsim 2000 metr kub. Endi bu yerda hajmini topib oldik idishni. Endi biz nima qila olamiz? Mana bu formuladan mana shu moyning hajmini topa olamiz. Zichligini, hajmini emas. Ro moy. Demak, mana bu m ning o'rniga moyning massasini qo'yamiz. Ya'ni buni 1000 ga bo'lingan holatini 460 taqsim 1000 ga teng bo'lib qoladi. Mana shu yerga olib kelib qo'ysam 460 taqsim 1000 taqsim nechiga bo'laman? Mana bunga bo'laman, hajmga. Ya'ni hajm 1 taqsim 2000 tenglik. Hop, 460 taqsim 1000 ko'paytirilgan 2000 suratga chiqib ketadi va 2000 bo'lib qoladi. Tenglik, mana bu 3 ta 0 bilan mana bu 3 ta 0 qisqarib ketsa nima qoladi? Mana shu 460 ko'paygan 2 ga teng ekan. 460 ni 2 ga ko'paytirsak 920 ga teng. Demak, 920 kilogram taqsim metr kubga teng ekan uning zichligi. Demak, bunday deyilgan javob mana E javobda keltirilgan. Savolimizda aytilyaptiki, ochiq idish to'la suv bilan 500 kilogramga teng deyapti. Endi ochiq idish ekan, to'la suv holatida turganda 500 kilogramga teng bo'ldi. Hop, endi qaranglar, mana shu holatda. Mana shu idish bo'ladigan bo'lsa, hozir lim holatda suv bilan turgandi bu, mana shu yerdan oshib ketay deb. Endi mana shu holatda 500 kilogramga teng edi, massaga ega.
unga 300 kilogram metal bo'lagi tashlanganda massasi 700 kilogram bo'lib qolgan bo'lsa metalning zichligi qanday deyilyapti? Xo'p, qaranglar, bu yerda mana shu holatda mana bu idishning massasini yo'q deb tasavvur qilaylik. Faqatgina suv bilan metal haqida gap ketsin. Mana shu holatda 500 kilogram suv bor edi dastlab, 500 kilogram. 500 kilogram. Ve onun zichligi bilemiz ki suvniki 1000 ga teng. Doğru mu? 1000 kilogram taksim metr kubga. Endi qarayman. Mana şu ichiga idishning ichiga o'zi qancha hajm ketadi? Qancha hajmli? Qancha hajmga ega bo'lgan nima ketadi? Bir suyuqlik ketadi yoki nimadir ketadi. Xo'p, endi demak mana shuni hajmini topaylik ichidagi hajmini. Hajm teng. Xo'p, mana formulaga ko'ra onun içindeki massanın kilogramını onun hacmi zichligiga bo'lamiz. Demek 500 ni bo'lamiz 1000 ga. Mana 2 ta nol bu bilan ketsa, bu bilan bu bo'linib ketsa 1 taqsim xo'p 2 yoki bo'lmasam 0.5 ga teng, ya'ni metr kubga. Buning ichidagi hajmi. Endi mana shuning ichiga 300 kilogram bo'lgan temir bo'lagi tashlandi. Unga tashlandi metal bo'lagi, ya'ni metal tashlanibdi. Xo'p, metalning massasi esa o'zi metalning massasi qancha edi? 300 kilogram edi. Xo'p, endi qaranglar, mana shuning ustiga 300 kilani tashlaganimizda mana bu 800 kilo bo'lish o'rniga u 700 kilo bo'lib qoldi. Nima sababga? Chunki bundan 100 kilogram suv chiqib ketdi. Natijada buning ichida 100 kilogram su kaldı ve 300 kilogram metal bölgesi bu kaldı. 400 kilogram su, 300 kilogram metal. Aldım, 100 kilogram da yuvardı mı? Hop, demek, ana şu halette metalin zichligi qanday deyilyapti? Hop, şimdi metalin zichligini qandayligini bilish uchun. Şimdi qaranglar, bu yerde, ana şu 300 kilogram bo'lgan metal tashlangandan keyin ana shu metalning hajmi o'zi nimaga teng bo'ladi? Hajmi. Xo'p, ana shu metalning massasining zichligiga nisbati, ya'ni metalning zichligiga, metalning massasi metalning hajmi. Xo'p, endi 100 kilogram suv chiqib ketsa, 100 kilogram suv chiqib ketsa, endi uning ichida 400 kilogram su bo'lib qoldi. 400 kilogram suvning hajmini topaman endi. 400 kilogram suvning hajmini. Bu birinchi holat uchun, endi va ikkinchi holat uchun 400 kilogram suvning hajmini. Chunki unga 300 kilogram metal tashlaganimizdan keyin mana bu 800 bo'lishiga 700 bo'lib qoldi. Demak, bu yerda qancha suv qolgan? 400 suv qolgan. Ya'ni mana bu metal ichiga bo'lagi tushgandan keyin suv toshib tashqariga chiqib ketgan 100 kilogram suv. Demak, 400 kilogram suvni massasini 1000 ga bo'laman, ya'ni zichligiga. Bo'lsam, mana bu bilan bu ketsa 0.4 metr kub qolar ekan hajm. Endi bundan maqsad nima? Ikkita hajmni topishdan maqsad. Men ikkala hajmni bir-biridan ayirib yuborsam nima kelib chiqadi? Metalning hajmi kelib chiqadi. Chunki ana shu metal mana shularni farqini egallab turibdi joyini. Demak, V metalning hajmi V birdan ayiriman va 2 ni. Ayirsam nechiga teng? 0.5, 0.4 dan aytsam 0.1 metr kubga teng ekan metalning hajmi. Demak, metalning hajmi aniq bo'ldimi? Demak, endi bemalol uning ma'lumotini mana bu zichligini topishim mumkin. Unga ko'ra nima? Mana metalning massasini uni egallab turgan hajmiga bo'laman metalning hajmiga. Ya'ni metalning massasi 3 kg 300 kgmidir? 300 taqsim necha qoladi? 0.1. Endi mana bu vergulni yo'qotish uchun mana bu yerga bitta 0 qo'yishim kerak. Natijada 3000 ga teng ekan metalning zichligi. 3000 deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 13-chi savolimizda shunday deyilyaptiki, xo'p, quymaning yog'ochdan ishlangan modelining massasi 6 kilogram. Xo'p, endi qandaydir bo'lgan quyma model deyilgan, mana shu to'rtburchak shakldagi bir parallel pet desak, mana shunday shakldagi
kuyma deyilik. Mana şu kuymanın yoğaçtan yasalgan holati 6 kilogramga tenglangan. Hop demek, em yoğaç teng bo'lsa 6 kilogramga. Endi aytayaptik, agar xuddi shu hajmdagi quyma qo'rg'oshindan tayyorlansa, uning massasi qanday bo'ladi deyilyapti. Demek, bu yerda qaranglar. Xo'p, yog'ochning zichligi 0.5 gram taqsim santimetr kubga teng ekan. Xo'p, demak, xo'p, ro yog'och teng ekan 0.5 gram taqsim santimetr kubga. Qo'rg'oshinniki esa 11.3 gram taqsim santimetr kubga teng ekan. Xo'p, qo'rg'oshinniki ro qo'rg'oshin teng 1.3 gram taqsim santimetr kub. Xo'p, endi ularning nimalari bir-biriga teng? Modellarning hajmi bir-biriga teng, chunki bir xil hajmdagi narsaga quyilyapti. Demak, bu yerda V yog'ochning hajmini V qo'rg'oshinning hajmiga tenglab yuboraman. Ya'ni mana bu formuladan foydalanib, unga ko'ra bir-biriga tenglab yuborsam, M yog'ochning massasi taqsim ro yog'ochning zichligi teng bo'lib qoladi. M qo'rg'oshinning massasini ro qo'rg'oshinning zichligiga. Endi mana bularga e'tibor bersangiz, gram taqsim santimetr kub, ikkalasi ham bir xil mana bu aliginda bo'lganligi uchun birlikda qo'yib boraveraman. Mahrajda ikkalasi birliklar qisqarib ketadi. Demak, bu yerda mana buning o'rniga hop, yog'ochga 6 kilogram qo'yaman. 6 taqsim. Hop, demak, yog'ochning zichligi necha ekan? 0.5 ekan. Yozaman, demak, 0.5 teng bo'ladi bu. Hop, endi qo'rg'oshinning massasini topishimiz kerak bo'lgan. M qo'rg'oshin taqsim qo'rg'oshinniki esa 11.3 yozaman. Hop, endi bu yoqqa ko'payadi. Demak, bu yerda M qo'rg'oshin teng bo'lib qolar ekan. 6 ko'paygan 11.3 taqsim 0.5. Demak, hisoblaymiz bu yerda. Xohlasak, vergulni mana buni bunday qilib sursak, natijada 113 ko'paygan 6 taqsim 5 bo'lib qoladi. Va endi bu yerda suratni bir-biriga ko'paytirib yuboramiz. Hop, demak, 113 ni ko'paytirsak 6 ga, 678 ga teng ekan. Demak, 678 taqsim 5 teng bo'lar ekan. Demak, 678 ni bo'laman 5 ga. Bo'lsam 135.6 ga teng ekan. 135.6 kilogramga teng bo'lib qolar ekan. Mana shunday ko'rinishdagi mana bu qo'rg'oshinning modeli. Demak, bu yerda D javob bo'lar ekan. Demak, 14-savolimizda massasi 4.8 kilogram bo'lgan kubning qirrasi 2 marta qisqartirilsa, uning massasi qanday o'zgaradi? Hop, qaranglar. O'z dastlab mana bunday ko'rinishda kub edi. Hamma tomoni A va yana A'dan bo'lgan. Hop, endi buning hajmi nimaga roga teng va massasi teng ekan 4.8 ga. Hop, endi 4.8 kilogramga teng edi, lekin buni hamma tomonlari 2 martadan qisqartirilibdi. Natija nima bo'ladi? Bu kichikroqda ko'pcha hosil bo'lib qoladi-da. Lekin nima o'zgarmaydi bu yerda? Mana shu hajm, mana shu zichlik, bunda ham shu zichlikda, o'sha material, o'sha material-ku. Demak, o'sha ro, bu birinchi holat uchun. Hop, ikkinchi holatda tomonlari, mana bular nima bo'ladi? Qirralari 2 marta kamaygandan keyin A taqsim 2 dan bo'lib qoladi hamma tomon. Natijada A taqsim 2, A taqsim 2, A taqsim 2 bo'lib qolsa, nima bo'ladi? Demak, bu yerda mana buning zichligini buni zichligiga tenglaymiz endi bu yerda. Zichliklarni tenglaymiz, demak, bu holat bilan bu holatni. Demak, massani yozaman ro 1 ning o'rniga, mana buning o'rniga birinchi navbatda. Demak, m taqsim hajmi. Hajm nimaga teng? 3 ta tomonni bir-biriga ko'paytmasga teng, to'g'rimi hajm? Demak, a ning kubiga teng. Va mana shu narsa teng bo'ladi. Bu m ikkinchi holatdagi kubning massasi. M2 taqsim nima bo'ladi? Bunda ham 3 ta tomonning bir-biriga ko'paytmasi.
Demek A taksim 2, A taksim 2 ile 1 mayı köpeysekim bu parada A kub taksim 8 fayda bu parada. Bana bunu içi getin, tur butonda 8 getin. Demek o zaman tur butonda 8 taksim A kub. Ve bu ting 8 birerse suratı çıkıp getirdi. 8 köpeygen M2 taksim A kub. Bana bu A kub bana A kub kısar getirdi. Demek M2 ting tur butonda 8 taksim 8 ya. Bunu bunga bo'lsak nima bo'lar? 0.6 deyilgan javob kelib chiqadi. Ya'ni 0.6 kilogram bo'lib qolar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak 15-savolimizda agar moddaning zichligi 2 santimetr kub bo'lsa, gram taksim santimetr kub. Xo'p, demak ρ teng 2 gram taksim santimetr kub. Bo'lsa, sirtining yuzi 54 santimetr kvadrat bo'lgan kubning massasi necha gram bo'ladi? Xo'p, qaranglar. Mana bu kub bo'lsin. Bu yerda aytilyaptiki, sirtining yuzi 54. Demek bu yerda to'la sirtini aytgan nazarimda bu yerda. Xo'p, nechta sirti bor kubning? 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. Xo'p, demak 1, 2, 3. 4ta yo'qda, 4ta bu yo'q, 2ta bu yo'qda. Demak 6ta tomoni bo'ladi. Yoni yo'qi mana bunaqasi. Xo'p, endi 6ta bo'ladigan bo'lsa, ularning yuzalari ham nima bo'ladi? Bir-biriga teng bo'ladi. Demak A ko'paygan A nima keting? Mana shunaqadan 6 ta bor bu yerda. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Demak, 6 ko'paygan AA nimani beradi? 1 ta tomonining yuzasini beradi. Bizdan nechta tomon bo'lyapti? 6 ta tomon. Demak, 6 ga ko'payman, ko'paytiraman A kvadratni. Va mana shu narsani teng deyman 54 ga, chunki 54 ga teng deyapti to'lasi. Demak, bu yerda A kvadrat teng 54 ni 6 ga bo'lsak 9 ga teng bilasizlar. Demak, bu yerdan ildiz olsak A teng ekan 3 ga. Hop, A'mız 3 santimetre geting iken. Hop, en etilepsi kubinin massası neçe gram bo'ladi? Kubinin massasını topuş için bana bu formuladan faydalanamız. Bizde ne var? Zichligi var. Bizde hacim yok. Hacim topuş için ne kadar ve hacim 3'te tamamen bir-biri kub etmez. Yani A kub geting kub için. Demek bu yerde bunun kubu 27 santimetre kub geting. Hop, bana şunu onun önüne koyamam. Demek, hop, M teng 2 ko'paygan 27. Demek bu yerda 7 kere 2 14 ning 4 ta, bu yerda ham 54 ga teng bo'lib qolar ekan. 54 gram bo'lib qolar ekan. Demek bu yerda 54 gram deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 16-savolimizda aytilyaptiki, ko'ndalang kesimni 1 mm kvadrat bo'lgan sim mism ekan, massasi 1708 kilogram, zichligi ise 989 gram taksim santimetre kub bo'lsa deyapti, uzunligi necha metr deyilyapti. Hop, endi sim mana bunday ko'rinishda bo'ladi, bilasizlar, ya'ni silindr ko'rinishda. Hop, mana shu ning ko'ndalang kesimi deyilganda biz tushunishimiz kerakki, mana bu yuzasi, mana bu yeri ning yuzasi mana shu 1 mm kvadratga teng. Xo'p, endi mana bu yerining uzunligini so'rayapti, mana shu yerni L desam. Xo'p, L nimaga teng o'zi? L. Mana shu holatda biz foydalanishimiz mumkin mana bu formuladan. Bu formulaga ko'rib turibsizlarki, hajm bor. Hajm nimaga teng? Silindrning hajmi. Mana bu balandligini mana bu yuzasiga ko'paytmasiga teng. Ya'ni L ko'paygan mana bu 1 mm kvadrat. Xo'p, endi 1 mm kvadrat bo'ladigan bo'lsa, biz uni albatta xo'p, metrda so'ralyapti ekan bizda. Buni metrga o'tkazish uchun nima qilamiz? Xo'p, 1000 ga bo'lishimiz kerak. Natijada 4 ikkinchi daraja bo'lganligi uchun xo'p, 1000 ning kvadrati bo'ladi. Demak, 1 taqsim 1000 ning kvadrati metr kvadrat bo'ldi mana shu. Endi mana shunga teng bo'lsa yuzasi va S deylik o'sha yuzani mana shunga teng. Xo'p, bu narsa nimaga teng? Mana
Massası taksim zichligiga. Massası qanchaga teng? 1708 kg. Demak 1708 taksim. Hop, mana bu nima bo'lyapti? 8.9 gram taksim santimetr kub. Uni ham nima qilamiz? Albatta metr taksim kilogram taksim metr kubga o'tkazishimiz kerak. Demak 8.9 suratda qaranglar. Mana bu gram, to'g'rimi? Gramni kilogramga o'tkazish uchun 1 taksim 1000 deb yozib olaman, chunki 1000 ga bo'lish kerak. Hop, endi santimetr kub. 1 santimetrni 1 santimetrni 1 santimetrni metrga o'tkazish uchun nima qilamiz? Albatta biz uni 100 ga bo'lardik. Endi 100 ning nimasi bo'lyapti bu yerda? Kub bo'lyapti. Demak 100 ning kubi deymiz bu yerda. Tenglik. Mana shuni hisoblashimiz kerak. Hop, buni hisoblaydigan bo'lsak 8.9 1 taksim 1000 ko'paytirilgan mana bu suratga chiqib ketadi. Demak, nima bo'ladi natijada? Mana buning kubi. Buning kubi degani 0 0 yana 2 ta 0 yozamiz va yana 0 yozamiz. Demak, kvadratga oshirsak 4 ta 0 bo'ladi. Kubga oshirganimizning hisobiga 6 ta 0 qoladi. Demak, 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta. Tenglik, mana shuni soddalashtirib olamiz. Demak, mana bu 3 ta 0, mana bu 3 ta 0 bilan qisqarib ketdi va mana bu 3 ta 0 mana bunga ko'payadi. To'g'rimi? Demak, 8 mana bu 8.9 ga 3 ta 0 ko'paysa tenglik deydik mana shuni. Hop, 89 qoladi bitta 0 va 8900 metr kub ta kilogram taqsim metr kubga teng ekan uning zichligi. Demak, mana bu yerga shuni yozamiz. 89 hop 00. Qaysi formuladan foydalanganimizni bildiringlar. Mana formuladan foydalandik. Endi zichlikning o'rniga mana shuni olib kelib qo'ydik. Ya'ni mana shu narsa ro ga teng edi. Hop, endi mana shu yerdan L ni topishimiz kerak. L ni topishni esa esni buning mahrajiga o'tkazib boramiz. L teng shunda 17.8 taqsim mana bu esimizda uni nima yozaman? Mana buni yozaman. Mana buni. Demak, 1 taqsim bo'lganligi uchun bu mana bu suratga chiqib ketadi. Demak, uning kvadrati bo'lsa nima bo'ladi? 1 dan keyin 3 dan 0, ya'ni 3 dan 0 yozaman. Mana shunga teng va mahrajda mana bu narsa 89 u 0 0. Endi 2 dan 0, mana buni 2 dan 0, mana bu 2 dan 0 bilan qisqarib ketadi. Xo'p, mana buni bunga ko'paytirsak 17, mana bitta 0 ni bersa bunga, mana bunga bitta 0 ni bersa, xo'p 178 bo'ladi va ko'paytirilgan 1000 bo'lib qoladi. Va mahrajda 89. Endi nima qilamiz? 89 ni bo'lamiz 178 ga. Bilasizlarki, buni bunga bo'lsak 2 ta bor. Demak, 2 ni 1000 ga ko'paytirsak 2000 metr degan javob bo'ladi. 2000 metr demak. 2000 metr deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Demak, 17-savolimizda Parijdagi po'latdan yasalgan balandligi 300 metr bo'lgan Eiffel minorasining massasi 7200 tonna deyapti. Bu minoraning zichligi po'latnikidan 2 marta kichik bo'lgan moddadan yasalgan balandligi 30 santimetr bo'lgan modelining massasi qanday bo'ladi? Hop, endi qaranglar. Bu yerda. Haqiqiy Eiffel minorasi po'latdan yasalgan ekan. Uning modeli esa undan 2 marta kichik bo'lgan pul materialdan yasalgan ekan, ya'ni. Xo'p, demak, M ro model desam po'latnikidan 2 marta kichik deyman. Xo'p, endi qaranglar. U modelning balandligi h 30 santimetr yoki bo'lmasa 0.3 metrga teng ekan. Ha, bu modelininki bu. M haqiqiysiniki esa 300 metrga teng ekan. Endi bularning farqini topaman dastlab. Chunki modelda balandligi necha barobar kamaysa, asoslarning tomonlari ham shuncha marta kamayadi-ku. Eiffel minorasida ham asos 4 ta tomoni bor. U ham shuncha marta kamayadi. Shuning uchun shuni topishim kerak. Shuning uchun farqlarni topishim kerak. Buni 3000 ni bo'laman, 300 ni bo'laman 0.3 ga. Bo'lsam bitta virgul surilsa, menga bitta 0 qo'shiladi-da. Xo'p, 3000 ni 3 ga bo'lsam 1000 ga. Demak, nima bo'lar ekan? 1000 ga farq qilar ekan balandligi. Balandligi 1000 ga farq qildimi? Eiffel minorasining bilsalang 4 ta tomoni bo'ladi asosida. Ana shu 4 ta tomonlarni AA desam dastlabkilarni. Demak, bular ham 3000-3000 dan farq qiladi. Bundan nima demoqchiman? Mana bu haqiqiysi uchun bo'lsa bu, demak, keyingi holatdagi kichkina Eiffel minorasining tomonlari A taqsim 1000 dan bo'ladi, chunki 1000 martadan kamaytirilgan ekan hamma tomoni. A taqsim 1000.
Netice ne mi oladı? Hop, hakiki. Hakiki. Efimin arasının asasını yüzü ana a grup etsem a kvadrat getin. Hop, soktasını ki, modelini ki, yani es modelini ki ise bana bu bir grup etmez. Yani a kvadrat taksın. Bana bu 10 üstü 3, 10 üstü 3 koşulsa 10 üstü 6 bu kvadrat. 10 üstü 6 getin eken. Hop, şimdi bundan ne fayda bizge deseniz, biz için hacim gerek ki, hacimden faydalanalım. Şunun için bana şu narsalar gerekli oladı. Demek, bu yerde bana bunu, bunun iki köpeğe borsan mı kola, bir getin bu kola. Doğru mu? İki köpeğe ro modelinin hacmi, zıçligi, o manipulatinin zıçligi getin bu. Şimdi ne kalama, bana bunun örneği uzunin formülasını alıp gelip koyamayın, yani bana bunu. Bunun göre, M modelinin masası taksam ve modelinin hacmi. Ve bunun için bu kaladı, yani hakiki efimin arasının masasını hakiki hacmine nisbeti. Hop, şimdi bu yerden iki köpeğen modelinin masasını topuşmamız gerek. Yani modelde koyma bu mahrajda. Modelinin hacmini ne getirdin? Asasının yüzünün balandlığı köpeği etmesi tamam. Şimdi bu efimin arada hınlar kıyışık kötü bu ulaşınız mümkün. Bunu itibar görmeyin bu yerde. Çünkü iki de hacim asasda bu. İki de hacim asasda. Misal için piramide qirrali bo'lgani uchun uchburchak bo'lib, uni 1/3 asosi deb olingan. Endi buni nechta 3 asos deb olinadi, buning ahamiyati yo'q, chunki qisqarib ketadi, bunda ham bir xil bo'lganligi uchun. Shuning uchun bir-biriga ko'paytirib qo'yish yetarli bo'ladi, ya'ni asosining yuzini balandlikka. Xo'p, modelining asosining yuzi nimaga teng bo'ldi? Mana bunga. Demak, a ning kvadrati taqsim 10 ustiga 6 bo'ldi. Va uning balandligi nechaga teng? 0.3 ga teng. Mana shu narsa teng bo'ldi bizda. Hop, mana bunga, ya'ni modelining haqiqiysining massasi qancha? 7200 tonna. Demak, 7200 ko'paygan tonna 1000 mani ko'paytiradi, 1000 ni beradi bizga. Va mahrajda hop, hajmi, hajmi nima bo'ldi? A ning kvadrati. Hop, va ko'paygan balandligi, ya'ni 300. Hop, endi mana shu holatda ne bo'ladi? Mana bu 10 üstü 6 suratga chiqib ko'payib ketadi ve 2 ko'payadi. Demek 2 ko'paygan 10 üstü 6 ko'paytirilgan M model teng bo'lib qoladi. Mana bu a kvadrat bilan a kvadrat qisqarib ketadi. Bu buyoq ko'payadi. Shunda 7200 ko'paygan 1000 ga 0.3 ni ko'paytirsak 300 bo'lib qoladi. Ve mahrajda ham 300. Mana bu 300 bilan mana bu 300 qisqarib ketdi. Hop, mana bunu, bunga bo'lsak necha bo'lib qoladi? 36.00 bo'lib qoladi. Demek bu yerdan M modelini topsak, hop, 3600 ni bo'lishim kerak ekan 10 üstü 6 ga, yoki bo'lmasam 6 da 0 bor degani. 10 üstü 6 ga bo'lsam, mana buni 2 da 0 bilan mana 2 da 0 qisqarsa, 36 taqsim 10 üstü 4 qoladi. Hop, endi yana bitta 0 ni mana bu bilan qisqartirsam, bu 3.6 ko'paygan 10 üstü -3 bo'lib qoladi. Hop, endi qaranglar, bu kilogramda turibdi, endi bu kilogramda chiqib keldi. Bizda javoblarda bunday javob yo'q. Demak, nima qilaman buni? Gram yoki bo'lmasam, boshqa ko'rinishga o'tkazishga majburman bu yerda albatta. Xo'p, buni endi kilogramga o'tib, gramga o'tkazish uchun nima qilaman? 1000 ga ko'paytirishim kerak. Bunga 1000 ni ko'paytirsam, mana -3 yo'qolib qoladi. Natijada 3.6 gram degan javob paydo bo'lib qoladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 18-savolimizda hajmi 8, birinchi hajmi, birinchi sinfning hajmi 8 ga, hop, distrigi 2 ga teng bo'lgan suyuqlik bilan hajmi V2, hop, zichligi 4 bo'lgan boshqa bir suyuqlik aralashtirildi. Hosil bo'lgan aralashmaning zichligi 3 ga teng bo'lsa, hop, V2 qanchaga teng bo'ladi deyapti? Aralashmaning zichligini topish formulasi mana bundan iborat. Demak, o'rnini qo'yamiz bu yerda albatta. Hop, mana buning o'rniga 3 ni qo'yamiz, chunki 3 ga teng deyapti. Mana bu hammasida bir xil bo'lganligi uchun shundaylikcha qoldiraveramiz bularni. Demak, 3 teng. Hop, suratda ro 1 ning o'rniga 2 yozamiz va hajmining o'rniga 8 yozamiz. Plus hop, ro 2 ning o'rniga 4 yozamiz, hajmining o'rniga esa o'zi keladi, chunki biz shuni topishimiz kerak. Va mahrajda hajm 1 ning o'rniga 8, buning o'rniga esa V2. Mana shu yerdan V2 ni topib qo'ysak javob kelib chiqadi, demak bunu bir yoqqa ko'paytiramiz. 8 + 24 + 3 + 2 teng bo'ladi 8 + 16. 16 bu yerda 18 bo'ladimi? Hop, + 4 + 2. Va 3 ni bu yoqqa olib o'tsam
4 adam 3 de gelse ve 2'nin üstüne bu kaladı. 16'ını yok 30'ı borsam 24 minus 16. Eğer sen neçe geteyim? 8 geteyim. Demek 8 santimetre kub geteyim bular eken. Bu ise görüp durmuş ki bana B cevapta keltirilgen. Demek 19. savalımızda altın ve kümüş katışmasının zıçlığı 14'ü 10 üstü 3 kilogram taksın metre kub geteyim bulsa. Qotishmaning hajmining tashqi tashkil qiluvchilarining hajmlari yig'intisiga teng bo'lsa, qotishma massasining qancha foizini oltin tashkil qiladi deyilyapti. Xo'p, endi bu yerda oltinning zichligi mana bunga teng ekan, kumushniki esa mana bunga teng ekan. Xo'p, endi qaranglar, biz mana bu formuladan foydalanamiz, ya'ni aralashmaning zichligini topish formulasidan. Unga ko'ra mana bu qotishmaning zichligi mana bunga teng ekan. Shuni yozamiz o'rniga. 14 demak 10 üstü 3 kenglik. Xo'p, bu yerda mana bu holatda nima bo'ladi? Mana bunga 1000 ni ko'paytirib qo'ysa 2 kilosiga kilogram taqsim metr kubga o'tadi bular. Yodlab olish kerak buni. 1000 ni ko'paytirib qo'ysa kilogram taqsim metr kubga o'tadi, ya'ni 105.00 kilogram taqsim metr kub bo'lib qoladi mana bu narsalar. Mana birinchisiniki bu kumushniki ekan, kumushniki va kumush desam mana shunga teng ekan uning zichligi, hajmini yozib qo'yibman, zichligi mana shunga teng ekan. Xo'p, va oltinniki esa xo'p, unga ham mingni ko'paytirsam 19 300 bo'lib qoladi. Kilogram taqsim metr kub bo'lib qoladi bu ham. Mana shunga teng. Xo'p, endi qaranglar, massalari yig'intisi nimaga teng? Ana shu qotishmaning massasiga teng. U qotishmaning massasini m deyman. Mahraj. Xo'p, qaranglar, endi xo'p, qotishmada nima-nimalar bor? M oltin bor va plus m kumush bor. To'g'rimi? Va mana shu nimaga teng? Ikkalasining aralashmasining massasiga teng, m ga, ya'ni. Bu yerdan m kumushni topaman. M kumush teng m minus m oltindi. Endi bu yerda nima uchun kumushni topsang topding desangiz, bu yerdan shartimizga qarasangiz, bu yerda hop qotishmaning massasining qancha foizini oltin tashkil etadi deyapti. Shuning uchun oltinni topib olyapman bu yerdan, kumushni yo'qotib. Hop, buning uchun endi mana bu yerda qaranglar. M1 ning o'rniga oltinni o'zini yozsam, m oltin deyman va mahrajiga hop o'zining zichligini yozaman oltinning, ya'ni mana buni. Hop, 19300 plus hop m2 ning o'rniga esa, ya'ni kumushning o'rniga mana buni yozaman. M minus m0 va mahrajda hop 10500 ekan-a. Mana shunga teng bo'ldi. Endi mana shu yerdan biz soddalashtirishimiz kerak bo'ladi shu holatni. Xo'p, endi soddalashtiradigan bo'lsak, endi qarasalaring 0 lar ko'payib ketdi. Mana bu ikkalasi 0 nima beradi? 100 ni beradi. Ana shu 100 ni suratga chiqarib yuborishim mumkin, to'g'rimi? Mana buni qasdan chiqarib 1 taqsim 100 bo'lib chiqadi-da, 100 suratga chiqib ketadi. Natijada xo'p, 14 ko'paygan 10 üstü 3 teng bo'lib qoladi. Xo'p, 100 ko'paygan m taqsim xo'p, m 0 taqsim 193. Hop va plus m minus m0 taqsim hop 105 bu qoladi va suratda 100. Mana shu 100 ning 2 ta nolini mana bu bilan qisqartirsam bu nima qoladi? 140 qoladi. 140 teng m taqsim mana bu yerda umumiy mahraj bunga ko'paydi, bu bunga ko'paydi va natijada ikkalasining ko'paytmasi suratga chiqib ketadi. Ya'ni ko'paygan 193 ko'paygan 105 bo'lib qoladi. Xo'p, mahrajda esa bir-birini ko'paytmasi, buni bunga ko'paygani 105 ta m0 va plus 193 ta m va minus 193 ta m0. Mana shunga teng bo'ladi. Endi bu yerda biz sal soddalashtirib olamiz dastlab. Xo'p, demak soddalashtiradigan bo'lsak, bundan aytamiz buni. Xo'p, endi yozamiz 140 tenglik. Xo'p, 193 ko'paygan 105 m taqsim. Xo'p, bundan buni ayiraymiz endi.
Demek kattasının olduğu minus çarı bölgenliği için ayırsak 88 çıkar. Demek minus 88 yazalım. Demek 193 m minus 88 m 0. Şimdi bunu bir yok köpeytiramız. Köpeytirsek 140 köpeygen 193 m ve minus 140 köpeygen 88 m 0 teng bo'lib qoladi. Mana bu qiymatga, ya'ni 193 ko'paygan 105 necha m ekan. Mana shunga teng bo'lib qoldi. Endi bu yerdan nima qilamiz? Albatta mana bu minus bo'lganligi uchun tenglikni bu yoqqa olib o'taman, buni esa bu yoqqa olib o'taman. Demak, 140 ko'paygan 193 m dan ayiriman. 193 ko'paygan 105 m ni va bu teng bo'lib qoladi 140 ko'paygan 88 m 0 ga. Hop, endi bu yerdan bundan ko'rib turibsizlarki 193 lar bir xil. Shuning qasdan tashqariga chiqarib boraman m bilan. 193 m ni qasdan tashqariga chiqarib borsam 140 minus 105 qoladi. Hop, 140 dan 105 ketsa 35 qoladi. Demak, ko'paygan 35 bo'ladi. Va teng bu 140 ko'paygan 88 m 0 ga. Hop, bu yerdan mana bu bilan bu qisqaradi bilasizlar. Hop, mana bu nima degani? Demak, bu yerda mana bu 70 ko'paygan 2 degani, 70 ni bu bilan qisqartsak, u yerda 2 ta qoladi, 2 2 4. Demak, 4 ga teng ekan mana bu. Hop, demak 193 m teng bo'lib qolar ekan 4 ko'paygan 88 m 0 ga. Hop, demak bu yerda qotishmaning qancha massasini tashkil etadi deganligi uchun buni ma'rajga o'tkazamanda. M'ni buning ma'rajiga o'tkazaman. Shunda M0 taqsim M teng bo'lib qoladi 193 taqsim 4 ko'paygan 88 ga. Endi bizdan nima foizni so'rayotganligi uchun necha foizni tashkil etadi deganmi? 100 ga ko'paytirib qo'yamiz buni. Demak, tenglik hisoblaymiz. Hop, demak mana bu 100 ni mana buni ko'paytirsak 193 0 0 paydo bo'ladi va ma'rajda. Hop, 88 ni 4 ga ko'paytirsak, hop, necha bo'ladi? 352 bo'ladi. Demak, 352 ma'rajda 2 bo'ladi. Endi bu yerda mana buni bunga bo'lsa, kalkulyatorda bo'lsalanadigan bo'ladi. Bu 54.8 nechidir chiqar ekan. 54.8 nechidir esa fizikada shunday xossa borki, yaqinlab olish. Ya'ni 54 yarimdan o'tdimi yo'qmi, demak uni 55 deb olamiz. Demak 55 foizni tashkil etar ekan. Demak 55 foizni tashkil etar degan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Demak 20-misolimizda jezning tarkibida 63% mis, 37% rux bor deyapti. Jezning zichligini topilsin deyapti. Misning zichligi 8.9 cm, gram taqsim cm kub, ruxniki esa 701 ga teng deyapti. Hop, demak bu yerda mana bu formuladan foydalanamiz. Hop, unga ko'ra ikkalasining aralashmasini, ya'ni V1 plus V2 hajmlarini birgalikda hajmini V deb belgilasam, hop, endi mana shu V ning, hop, 63% ni mis tashkil etar ekan. Demak, V1 ni mis desam buni, u mana shuni 63% ni tashkil etsa, 63 ni 100 ga bo'laman, demak 0.63% tashkil etar ekan V ni. Hop, V2 deb ruxni aytadigan bo'lsam, u esa 0.7337% ni tashkil etar ekan V ni. Demak, mana shularni olib kelib, mana bu V1 va V2 larning o'rniga qo'yaman. Qo'ysam, hop, jizning zichligi teng. Hop, R1 ning o'rniga misning zichligini qo'yaman. Ya'ni misning zichligi nechasi? Mana bu 8.9 gram taqsim santimetr kub. Aytib bersangiz endi bu yerda javobimizda ham gram taqsim santimetr kub deb so'rayapti. Shuning uchun shundayligicha qo'yaveramiz. Demak, 8.9 ko'paytirilgan V1. V1 ning o'rniga esa 0.63 qo'yaman va qo'yaman. Va plus R2 ning o'rniga esa mana buni qo'yaman, 7.1 ni. Va buning o'rniga esa 0.37 ni qo'yaman. Va ularning yig'indisi baribir nimaga teng? V ga teng ma'rajda. Endi aytib bersalang, suratda ham mana bu ikkita ma'rajda V lar paydo bo'ldi, V larni qisqartirib yuboraman. Demak, tenglik. Hop, bu yerda buni bunga ko'paytirib, buni bunga ko'paytirib bir-biriga qo'shamiz. Hop, demak, endi bu yerda mana bu 8.9 ni 0.63 ga ko'paytirsak, hop, taqriban, masalan, 5.16 degan son chiqadi.
Hop, kalkulyatorda toplasangiz bo'ladi. 5,6 deydigan bo'lsak va plus mana bu tomonlarni bir-biriga ko'paytirsak 2,6 kelib chiqar ekan. Demak, 2,6. Hop, endi demak bir-biriga qo'shamiz buni. Buni bunga qo'ysak 12 ning x'i bir yotda, buni bo'lsa 7, 8. Demak 8,2 bo'ladi. Endi javoblarda bu yerda aniq javob bermagan, 8,1 deyilgan javob bergan. Demak, mana shuni taqriban 8,1 deb olamiz. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 21-chi savolimizda aytilyaptiki, suvli idish tubiga muz parchasi yopishib turibdi deyilgan. Xo'p, turibdi. Muz butunlay suv ostida. Muz butunlay suv ostida. Muz eriganda, xo'p, idishdagi suv sathi qanday o'zgaradi deyilyapti. Xo'p, suv haroratining o'zgarishini hisobga olmang. Endi qaranglarda bu yerda. Hajmi mana shu suvning sathi ko'tarilishi yo pasayishi nimaga bog'liq? Hajmga bog'liq, to'g'rimi? Hajm ko'paysa, albatta o'zi sig'masdan sathi degan ko'payishni boshlaydi. Endi bu yerda ko'payish pasayish hajmga bog'liq bo'ladigan bo'lsa, hajm formulasiga e'tibor bersak, V teng bo'ladi M taqsim Rho'ga, to'g'rimi? Xo'p, endi qaranglar, Rho ortsa hajm kamayadi. Rho kamaysa hajm ortadi, to'g'rimi? Mahrajda bo'lganligi uchun Rho. Endi dastlab muz edi. U muzning hajm zichligi nimaga teng? Rho'si 900 ga teng. Endi u suvga aylanib qoldi. Rho teng nima qoldi? 1000 bo'lib qoldi endi. Xo'p, endi qaranglar, bu ortdimi, kamaydimi? Hajm zichlik ortdi. Demak, zichlik ortsa nima bo'ladi? Hajm kamayadi dastlabki birinchidan. Kichik birinchidan kichik bo'lib qoladi ikkinchi, ya'ni ikkinchi holatdagi hajm. Demak, bundan kelib chiqadiki nima bo'ladi? Xo'p, pasayadi deyilgan javob bo'ladi. Mana B javobda keltirilgan.